6 Kansirini yechyapmiz. To'g'risi kompresslarimizda muammolarimiz yo'q, bor hammasidan inshaalloh. Kansirlarni yechib olyapmiz. Ertaga boshqa mashinaga uстановка qilib beramiz. Ideal holatda tashlab turganini yechib olyapmiz. Xullas, Nexus 2imizga kansirni uстановка qilib chiqarishimiz kerak. Palnoy Nexus 2 1.6imizdan oq Nexus 2 1.6imizga konditsionerlarini olib o'rnatib berdik. Ya'ni ko'chirib o'tib berdik. Natijani bitta ko'rib qo'yinglar. Mana natija. Bunaqa qirov yaxshi ishlamayotganidan debda ayrim ustalar, yo'q, adashasizlar. Hop. Nexus 2imizni gradusimiz nima deyapti? -2.4. Kansiyaner bo'yicha aloqaga chiqib kelsalaring, ishlaringni xuddi shunaqangi sifatli qilib bitirib beramiz. Sog' bo'lasizlar. Manzilimiz Farg'ona viloyati Rishton.